qarsayib bo'lsin, qarsay bilan ko'ramiz. Har bir xonadonda to'y bo'lsa, bir marta bo'lsa ham bu Xorazm lazgisi aytilar ekan, ha? Agar aytilmay qolsa, o'sha xonadonda qandaydir to'y bo'lganga o'xshamay qoladi. Sizlardan qarsay bo'lsa, ayiq polvondan Xorazmchasi kerak. Qarsay bilan. Qondiroq yuring, Xorbek. Qarsay cho'gan insonda xonadondan yuzidan tabassum arimas. Ayiq polvondan yana bir raqs ko'ramiz. O'ynasin. O'ynaganda ham yosh yigitlar o'zi bilgan holatda, bilmagan holatda rep musiqalariga, raqslarga tushsa ayiq polvon o'ynasin, o'ynaganda ham repchasiga. Shu yigitlardan ko'chirma holatda o'ynaydi. Sizlardan qarsay bo'lsa, ayiq polvondan repchasiga bir chiroyli raqs ko'ramiz. Ketdi. Opa Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam City Lift-Up. Frenchy Exclusive. Asılbek'in emasdi. Onu o'zi ashli aytib, o'zi raqsro ijro etadigan yigit. O'sha yigitdan ko'chirma holatda ayiq polvonimiz o'ynasin. O'ylaganda ham bo'ylama musiqasiga. Agar ko'rgan bo'lsalaring, o'zi ashli aytib, o'zi o'yinlarga tushadi o'zini klipiga. O'sha yigitdan ko'chirma holatda o'ynaydi. O'xshata olsa, tushiring. Hinchasi qoldi. Ah, onajonlarimiz yaxshi ko'radi-yu hinch kinolarni, to'g'rimi? Endi ayiq polvon o'ynasin, o'ynaganda ham hinchasiga chiroylashilla qo'yib bersin. Thank you.
sizga atab qarshi chogan insonni yuzidan tabassum armasiyla albatta oddigina bu material joni yo'q jonsiz narsa yigitlar harakat qilyapti jonsiz narsaga jon kirgizib tomosha ko'rsatishga o'yin sana taqarsa kelsa qarshi chaloni albatta boshqargan yigitni chaqiramiz qarshi bilan ko'ramiz